Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kaderlik Facebook'taki kıyımdaşlar, dünyanın her qaysı joylaridagi birodarlar. Bugün sizlarga men başka bir iş to'g'riliq, başka bir narsani tushundirma, qadrli qarindoshlar. Ya'ni qo'limdagi bu app kitoblar var, Android app kitobları. Bularning ichidan bir qanchisini tushuntirib o'tdim. Şu Ramazan yazmaları degan şu kitapni, app kitapni, Android app kitapni sizlarga bir tanıştırıp o'tay. Buni boshqandan keyin Ramazan yazmaları, Ramazan muborak deb Mustafa Islom o'g'li ustozniki kitob ekanligini ko'rib chiqamiz. Undan keyin kirgandan keyin qarasanglar, bu yerda mana Ramazan yazmalarininki temalari iman en büyük imkondur. Ramazan insoniyatga berilgan ilahiy bir qarzdir. Bir ang turg'uzish fursati yiqilishib kelayotgan Ramazan, shaxsiyatimiz va jamiyatimizni shakllantiruvchi Ramazan, Ramazan mashrab emas, yana keldi gul mavsumi, Ramazan bir imkon, yana fursat. Shundaqdimi yana xush kelding. Xush kelding ama xush holatda topmading. Ramazan şahit bo'lsin. Ayla Sultan keldi, ko'ngil sarayim xarab. Küfrga qarşı ro'zamni buzsam kaforatim cehennem bo'lsin. Ramazan bilan kayfi qaçqan şeytanlar. Ey talib, Qur'onni elib kelgan Ramazanni Qur'on bilan kutib ol. Ondan keyin so'zlar sultanın elib kelmagan bo'lsa, aylar sultani bo'lmaydi. Qur'onni yüzden emas, yürüküdün o'qish. Ramazan, Kur'an ve paklanish iyi. Ondan keyin Kur'an ve Ramazan 1, 2, 3, 4. temalar. Bular bek mühim temalar, qadrli qarindoshlar. Ey Ramazan, kel bizni tut. Ondan keyin ro'za tutish, o'zini tizginlashtir. Ro'zaning beshini tik tutish, ro'za orqali qaddini tik tutishdir. Ro'zaning beshini tik tuting, ro'zami sizning beshingizni tik tutsin. Ro'za ruhning g'izolanishi. Bugun so'zlamoqchi bo'lgan dars mushitdim. Biraz uzunken şunlaşqa hem onun usulü saat 11:20 bo'lib qopti bu yerda. Erteletten ertkeştiripti bu dersi qilamiz qadrli qarindoshlar. Ro'za tutishning kuchi, ro'za ve infaq, rahmat ve cennet eshikleri ochiladi. Ramazanga hürmet, vahbi medeniyeti, itikab, yirani qaytadan baştan ötküzüş, Kadir keçisi, o kecha 30 ming kunduzga tang bir kecha, qalam bilan o'katganning nomi bilan to'lg'oqingizning maqbul bo'lishini tilab, sharoblik ro'za yoki turk musulmonligi ro'zador bilan Ramazonning suhbati, ömrü Ramazon bo'lgan kishining oxirati hayit bayram bo'ladi degan temalar bilan qadrli qarindoshlar tugaydi bu kitap. Bu kitapning app kitap nusxasi shundaq qadrli qarindoshlar. Buni masalan biz degandan keyin Abdulaziz To'g'raq Ali degan qarindoshimiz xabarda buni odamning dunyoni elib ketganligini erishgani bilan emas, balki beg'ishligini bilandir deb yozibdi qadrli qarindoshimiz. Facebook'ta Elnur 024 deb qo'yapti. Undan keyin DD'da Elnur 024 Skype'da shu. E-maildimi elnur024@gmail.com deb shu bo'yicha qiptimiz. Undan keyin taklif bo'lsa, mening miyaga el-xatni ko'gizib, el-xat mazmuni ko'gizib iversanlar, bordi. Tavsiya degan yerga texi bir narsa boshqa yerga tavsiya qilganlar, masalan, evet kelib bo'ladi ekan, qadrli qarindoshlar, ashyodan tushirib bo'ladi degan gap. Shunlashqa buni tavsiya qilib qo'ydim. Qanday ishetish masalasi kelgan chaqda buni qaytadan qo'zg'atili, masalan, Ramazan yozmalari, Ramazon muborak deb bunda kirdi bu. Ondan keyin bassanglar, temaga kirdi. Temaning ichida masalan Azil Ramazan mashraf emas, ularni o'qib bo'ldik. Kayf qaçqan şeytanlarni o'qidik. Shunda qilib ro'za ruhning g'izolanishi degan mono tema. Sen buni bunda
çoğaytıpmı okuyalaymiz. Gözümüzde biraz çoğaytıp okumasak bolmaydigan, köremeydigan ahvallar bolsa, bunu mundaq çoğaytıp okusak boludu. Onun da keyinki temiga mayan oң taraf, sol tarapdaki nimeler üteleymiz. Mesela şu temiga rahmet ve cennet işleri içilidi depçi. Ramazan hürmet, vahbe medeniyeti, itikaf, hira, Kadir keçisi, o keçi, mümkün düzgün kalemle gelkenin nami depçi. Şu için mangı buldu eken. En ahırga bagan çağda 40. tema. 40. tema. Mine 39. tema. Ömrü Ramazan boğan kişinin ahireti heyit bayram buludu diyen bilen tügeydi zaten. Bunda bir ahval. Ondan bunu meyani bassanlar ma astadaki menüdün lopeynek ma pilospa çoğaydan lopeynekin yandaki sol tarafındaki bassanlar mezmun kesip çalış tahtası köçürüldü dep çıkıyordu. Mayani bassanlar bu başka taraflarga mesela Facebook yoki şu başka yerlarga nima qilish uchun sizlar chaplaymiz og'anni chaplagandan keyin ketadi. Yoki bo'lmasa boshqa narsalarga ibrat kelib bo'ladi degan gap qadrli qarindoshlar. PDF o'zgartib olalaymiz degan gap. Mana shunday bir oddiy bir app kitap buchu. Qog'ozlarim bor masalan Qur'onga ko'ra islom nima degandek shu. Undan keyin yine Qur'on suralarining kimligi, undan boshqa passiv yaxshidan aktiv yaxshiga, undan keyin yurak davlati degandek app kitaplarımızmı bor degan gap qadrli qarindoshlar. Onun kelganligi mana bu shaklda kirdi ekan bu. Ondan keyin ma kitap o'quvchi idiqot sizni nima kirsak saqlamayot kitobim to'g'ri deb Qur'onga ko'ra islom nima hajr risolasi Qur'ondagi temlar Qur'oni Karim qadar risolasi va sharhi degandek shu kitoblarning nimasi bor. Shu mesela Qur'onga ko'ra islom nima degan kirsak mana bulardan har xil ko'rib nima qiladi bu kitobni yaqinda chiqaramiz qadri nashrdan chiqadi. Ahiretki iman, İsa Aleyhisselam kısmetse Kur'an nima deydi Kur'an degandek mazmunlar. Menda bu app kitaplarımız bor. Şu Android telefonlar bo'lsa bu kitaplarni tushirib o'qisanlar bo'ladi deb degan maqsadda bu videoni ishladim. Mesela Qur'on Karim, 7 tillik Qur'oni Karim bu bizning shirkatniki sovg'asi qadrli qarindoshlar. Bu har xil mesela mushaf tartibi bo'yicha Baqara, Al-Imron nuzul tartibi bo'yicha mesela Fatih, Alaq, Muzammil, Muddassir, Zuha, Inshira bu bichki ketdi. Elibba tartibi bo'yicha mesela A'dan boshlab qilib hamzaligi B bilan işte davomlashtirib eng oxirida Sur Voqea deb 114 shu tizilibdi. Shu bo'yicha tizilib bo'ladi demoqchi qadrli qarindoshlarim. Anda bo'lsa bugungi app tonishtirish nimamiz mishagichi bo'ldi. Tanishtirgan applar sizlarning hayotingizda şu kitaplardan faydalansanlar inşallah hayatыңızda yeni özgürüşler bo'lsa. Başka savatga balım ötkürname mesela bununla o'xshash ötkürnameni yasab chiqqan qarindishimizim bor. Bu yerda har xil she'rlarni ko'rib olalaysizlar qadrli qarindoshlar. Android uchun endi app yasaydiganlar biroz ko'proq bu applarni o'xshashini endi iPhone uchun iOS sistem uchun ishlash uchun biroz ishkizid ekan. Onunla ko'ngilli qarindoshlarni topmoq oson emas ekan. Shunlashqa buguncha hozircha shu asarlardan foydalanib turishinglarni umid qilamiz. Unda bo'lsa hammanglarniki bugungi kuniga bundan keyingi vaqtlarga ikki dunyolik hayotinglarga
Allah'tan bəxt saadet tileymin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.